assalomu alaykum boshqa davlatlarning rossiya ishlariga aralashuvi bo'yicha komissiya tuzildi rossiya federatsiyasi davlat dumasi bugun yalpi majlisida qo'yi palataning rossiya ichki ishlariga boshqa mamlakatlarning aralashuvi faktlarini tekshirish bo'yicha komissiya tuzish to'g'risida qarori loyihasini qabul qildi hujjatga ko'ra komissiya oldida quyidagi vazifalar qo'yiladi xorijiy davlatlarning mamlakat ichki ishlariga aralashuv faktlarini o'rganish va tahlil qilish aralashuvga qarshi kurash bo'yicha qonunchilik choralarini qabul qilish bo'yicha takliflar tayyorlash bundan faktlar to'g'risidagi xorijiy davlatlar parlamentlari xalqaro jamoat tashkilotlari va ommaviy axborot vositalarini xabardor qilish bo'yicha takliflar tayyorlash komissiya tarkibida o'n besh kishi kirdi u dumadagi mutanosib vakillik prinsipi asosida deputatlardan tuzilgan deyiladi qarorda Комиссия Таркива Ягиона Россия Франция Сан Василий Пискаров, Евгений Ревенко, Мария Бутина, Олег Матвеев, Дмитрий Савельев, Андрей Аралешевский, Ва Адаль Шкаков Россия Федерация с Коммунистической партией Сан Александр Юшенко, Ва Юрий Синишенков. deputatlar shuningdek ilova qilingan rezolyutsiya loyihalarini qabul qilishdan ko'ra dumaning xavfsizlik va korrupsiyaga qarshi kurash qo'mitasi rahbari vatili piskarov komissar raisi deb tayinlandi uning o'rinbosari alishevskiyvachemeris bo'ldi